Qiyinlashning asartidan qutulishi kerak. Jungo Adabiyot San'atchilar birlashmasi kasbiy axloq stil qurilishi suhbat yig'ini tashabbusnoma chiqarib, bir mahal bosh ko'targan sorun madaniyati, qiyinlashish madaniyatining g'ayri estetik tuyg'usini avj oldirib, nachar ta'sir paydo qilganligini, jamiyatni cho'chitib, ommaning noroziligini qo'zg'aganligini bildirdi. Diqqat qilishga tegishli yer shuki, Jungo Adabiyot San'atchilar birlashmasi hukumat orqa ko'rinishiga ega. Bu gerçi bir teşebbüsname bo'lsa-mu, kasb ko'rsatmasi xarakteriga ega bo'lib, hukumat irodasiga vakillik qiladi. Bu xenimlashish madaniyatini tuzashning kun tartibga kirgizilganligidan derak berdi. Birinchidan, xenimlashish madaniyatining avj elishi asos iqlim madaniyatidagi ta'tir yo'nalish. Buning butun jamiyat qimmat qarashini turg'izishda ziyonli taraflari nihoyat ko'p. U normal oynayotgan jamiyatda qimmat qarashini turg'izishda qurilmani parchalash rolini o'ynaydi. İkinciden bir top navada erkek medeniyetini tayanç qilmasa, undaqda bu topning normalsizligi maylishyotganligidan derak berdi. Jungo tarixidagi Janubiy Son sulolasi va 17-asrdagi Fransiya ordu madaniyati buning dalili. Uchinchidan, kinofilm adabiyoti va san'atidagi xenimlashish madaniyati hormonsizlashtirish bo'lib, erkak qahrini ojizlashtirdi. Bu bir top uchun aytganda xatarlik signal. 如果我要走那种柔美路线的话，我的那就抖音。